Assalomu alaykum. Surxon Sport kanalining ashaddiy muxlislari. Do'stlar, bir haftami 10 kun oldin mana shunaqangi sizlarga chiroyli gap kamin ishlarini tavsiya qilib chiqargandik. Agarda kimgadir ma'qul bo'lsa, yana bitta joyda ustakalarimiz qilgan joyi bor degandik. Kommentariyga yozingizlar degandik. Kommentariyada yozib, o'shani ham bitta ko'rsating. Bizga juda ma'qul keldi deb juda ko'p kishi yozgan edi. Biz hozir Surxondaryo viloyati Qiziriq tumaniga yetib kelganmiz, xudo xolasa. Qiziriq tumanida mana shunaqangi chiroyli gap kaminlarni ustakalarimiz qilib kelyapti. Sizlarga hozir mana shu yerga ustakalarimiz bilan bitta suhbatlashib, narxlarni hammasini aytib o'tamiz. Mana ustakamiz, assalomu alaykum. Mana aka, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. O'tgan safar bitta video chiqargandik siz bilan. Yo'lga kelayotganda bitta video olib ketgandik. O'shanda kommentariyaga yozib qo'yingizlar. Agar shunaqangi chiroyli gap kamin xizmatlari kerak bo'lsa, yana bitta video qilamiz degan do'stlarimiz juda ham ko'p yozishdi. Bizga yoqayapti, nechtasi qildirdi masalan sizga ham shu uylarini. Shunday. Endi mana shu uyimizni ham bitta muxlislarimizni ko'rsatib o'tsak aka. Shunday. Assalomu alaykum. Surxon Sport kanalining obunachilari, ixlosmandlari. Mana va'da qilganimizda yana ikkinchi uyimizni ham chiroyligina qilib olib kelib bir syomka qilib ko'rish joiz deb ko'rdik. Bu endi maloshli fasonda ishlangan bu ishlarimiz. Qorada chetlari, tepasi gipki kamin qisqacha olganda bu. Gipki kamin hammasi xuddi travetaga o'xshab ketar ekan bu fasoni. Endi bu rangni uyda egasi bir sifatini o'zi tanlab, chiroyli chiqsin deb bu xizmatlarning hammasida ichida telefonlarni ham qilganmiz-da. Telefonlar o'zimiz tanishlar. Endi bu muxlislarimiz ko'pchiligi kommentariyada yozyapti, o'zimga ham yozyapti, telefon qilib so'rashyapti. Qanday nimalari, ranglari bor? Biz xohlagan rangda qilib bera oladimi deb so'rashyapti. Shunday. Bu xohlagan rangingiz bor bizda. Buni gipki kaminni xohlagan qizil desangiz qizili bor, qora desangiz ming xil rangi bor. Bunda sifatiga javob, 100% javob. Sifatiga 10 yil garantiya beramiz biz. Undan keyin ham uzoq yil turaveradi. Endi 10 yil turgan narsa bundan buyog'i ham turadi. Bu tabiiy tosh, mramor toshlardan qilingan betdagisi, tagi istiqlo xolis. Yaqinroq kelib oling. Tagina. Juda bir ajoyib ishlangan mana qop-qora chetlari, mana o'zi maloshni bilan ikkalasi. Mana bu yerga kelib olasiz, qarang. Mana bu burchaklari ham gap kamin toshdan bo'lgan-a? Toshdan, hammasi gap kamin mahsulotimiz. Endi bu nimadan tayyorlanishini bitta aytib o'tib ketsangiz yaxshiroq bo'lardi. Endi bu istiqlo xolisning bayon materialdan ustiga biz uni maxsus kley bor-da o'zini. Maxsus kleyni surtib, как положено, прессионni mana pressdan chiqadi bu. Nimadan? Toshi, Qashqadaryoning Kuroshka toshlari bor. Mana bu shaka ekstra deganlari bor. Turi ko'p uni toshlarni. Eng sifatlisi, eng yaxshisini ishlatamiz-ku gipki kaminga. Shuning uchun ham ko'rinishlari bir ajoyib bo'lib ko'rinadi. Albatta. Shuning uchun bu mahsulotlarimizda ham narxiga keladigan bo'lsa, narxlari ham unday bayon emas, qimmat emas-da. Mana travertin qildiraman desangiz, hozir palon pul bo'ladi. 80 ming, 100 ming, ustaning o'zi 60 ming pul topib qo'yadi. 150 mingga ketadi. Bunda hammasi ichida o'zi 80 ming, 75 ming shunday aylanyapti. Kvadrat, bir kvadrat. Endi narxini aytdik, Faxriddin aka, endi narxi necha pul kvadrati uyning egalaridan sizga talab qilinadi degan narsa nima? Hozirgi kunda mana endi o'tgan videomizda ham aksiya dedik, endi aksiyamiz bir oy ichida ketyapti hali ham. Buni ham aksiyaga kirgizamiz, baribir aksiya endi Surxon Sport ixlosmandlariga haqiqiy aksiya, mana bombasi. 75 ming ichida hammasi ichida qilib beryapmiz-da. 75 ming kvadrati, bir kvadrati hammasi rang tanlamas. Xullas qalin siz bejirimliga o'zimiz javob beramiz. Ichiga xohlasa prosilkalar solib beramiz. Meni prosilka solinmasin degan shunday ko'rinishda. Uyning egasining talabi. Uyning egasi Rossiyada. Shu Rossiyadan olib kelgani yo'q, lekin chiroyli qilib bitirib berdik. Bitirib qo'ydi. Endi uyda egasi faqat abit beradigan narsada lesa-pesa berish mumkin. Lesa uyini. Bu yo'q, hammasi ustakalarimiz o'zlaridan. Xudo xolasa pastda telefon raqamlari bor. Kunning istalgan vaqtida Faxriddin aka bilan bog'lanib, narxlarni kelishib olib, ranglarni kelishib olib, qildirsalaringiz bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab xizmatlari mavjud. Shunday. Daji Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston bo'ylab ham ketaveramiz. Rossiyaga ham yetkazib beramiz mahsulotimizni. Mana eskilaringiz kuzatadigan
Tojikistondan ham juda ko'p muxlislarimiz bor. Shunday. Qashqadaryo, Samarqand, O'zbekistonda juda ko'p. O'shaning uchun muxlislarimiz qiziqib chiqishlari mumkin. Albatta, bu tomonlarga ham xizmatlari bor. Bor. Qilaveradi. O'zi Regarga borib xizmat ko'rsatib kelganman, o'zim borganman. Bu yoqqa Shartuzga borganman, o'zim olib bordik-ku xizmat. Albatta. O'zimiz qo'limiz bilan yopishtirib, chiroyli qilib xursand qilib keldik. Akamizni tavsiya qilishimizdan maqsad biz muxlislarimizga juda ham sifatlisini tavsiya qilamiz. Ishlariga, sifatiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ishni qildirib, tekshirib ko'rib, keyin pulni uzib berasiz. Albatta, bu tomoniga ham e'tibor qilasizlar. Faxriddin aka, bo'lmasa kattakon rahmat. Bo'lmasa muxlislarimiz xafa qilmaysiz degan umiddamiz. Xizmatlarimiz nasib bo'lsa, xudo xolasa shu. Rahmat. Hammalaringizga sog' bo'linglar, salomat.